Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, astaizu billah: "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Alloh o'zi marhamat qilib aytyapti. Sizlarni biz imtihon qilamiz, deyapti. Qarang, imtihonligini isboti. "Valanabluwannakum", biz sizlarni imtihon qilamiz. Qanday imtihon? Alloh aytyapti. "Bishay'in minal xavf", sizlarga xavf solishlik bilan imtihon qilamiz. Xavf ham bir imtihon. Mana shu xavf solinganda, qalbiga xavf tushganda, biror narsadan qo'rqqanda, uni imtihon deb qabul qilib, Allohning yordami bilan mana shu xavfdan chiqib ketishlikni Allohdan so'raladi. "Val ju'", ochlik bilan, ya'ni qiyinchilik, mushkullik bilan imtihon qilib ko'ramiz, deyapti Alloh taolo. "Va naqsi minal amval", mol dunyoyingizni kamaytirishlik bilan imtihon qilib ko'ramiz. "Val anfus", o'zlaringizni ichlaringizdan jigar go'shalaringizni, ota onalaringizni, aka ukalaringizni, ba'zan shirindan shakar farzandlaringizni olib imtihon qilib ko'raman, deyapti Alloh. Bir xilgi insonlar noto'g'ri talqin ham qiladiki, biror bir odamni boshiga birdan bir musibat tushib qolsa, bir falokat uchrab qolsa, yo birdan, aytaylik, badavlat odam inqirozga uchrab qolsa, kasal bo'lib qolsa, qandaydir bir qiyinchilikka tushib qolsa, ba'zan aytamizki, ha, o'zi haddidan oshib ketuvdi-da. O'zi bundoq bo'luvdi-da. Bu Allohning ko'rsatishi shunaqa bo'ladi. Yo'q, birodar. Alloh taolo faqatgina bir insonni yomon bo'lganligi uchungina imtihonga solmaydi. Kim boshiga qiyinchilik tushayotgan bo'lsa, u yomon inson bo'lganligi uchun bu holatga tushmayapti. Ushbu imtihonlar meva chevalarni kamaytirishlik, qurg'oqchilik berishlik. Ya'ni har xil xavflarni mana Alloh o'zi Qur'onda aytib turibdi. Mana shunaqa holatlar bilan sizlarni imtihon qilamiz, deyapti. Va orqasidan "va bashiri sobirin". Ana o'sha boshiga shu musibatlar, mana shu sinovlar tushib turganda sabr qilib turganlarga bashorat bering, xush xabar bering, deyapti. Jannat xush xabarini bering, deyapti. Bu musibatlar kelgan mahalda banda sabr qilib nima deyish kerak? U inson: "Inna lillahi va inna ilayhi rojiun". Bu istirjo kalimasi, azizlar. Bu kalima eng dunyodagi inson, mo'min bandani qalbiga eng katta rohat olib keladigan kalima mana shu. "Inna lillahi va inna ilayhi rojiun". Hammamiz Alloh